safar elchilar yangilanganida Washingtonda va umuman O'zbekiston bilan ishlayotgan tomonlar orasida o'ziga xos bir xavotir va hayajonni his qilamizda. Yangi elchi kim ekan? Biz u bilan til topisha olamizmi? U bilan qanchalik bog'lana olamiz? Biz allaqachon O'zbekiston bilan boshlab qo'ygan ishlarimiz nima bo'ladi? Oldingi elchi bilan qilingan kelishuvlar nima bo'ladi? Qanchalik davomiy bu faoliyat bo'ladi? Ya'ni bu o'sha doimiy his-tuyg'ular bu yerdagi siyosiy, ilmiy, nohukumat doiralar orasidagi. Va mana hozir sizda ozmi ko'pmi vaqt bo'ldi. Mana shu odamlar bilan ham gaplashishga. Ya'ni sizgacha boshlangan loyihalar va ishlarga ham albatta e'tibor qaratasiz, to'g'rimi? Ular ham to'xtab qolmaydi. Ya'ni hamma narsa yangidan boshlanmayapti bu yerda. Endi men sizga aytmoqchimanki, bu o'zingizga ma'lum, siz ham tashqi siyosatda ko'p narsani tushunasiz. O'zbekistonda tashqi siyosatni yo'nalishini aniqlaydigan va tashqi siyosatga yo'nalish beradigan bu O'zbekiston prezidenti. Men elchi sifatida shu O'zbekiston prezidenti qo'ygan vazifalarni bajaraman va ularni 100% samarali bajarishga harakat qilaman. Nima aytmoqchimanki, bu yerda elchi emas, bu yerda o'sha davlat prezident siyosatidir. Biz elchi sifatida prezident siyosatini implementatsiya qilamiz. Shuning uchun masalan, oldingi elchimiz juda yaxshi ishlaganlar, Javlon Rohabov juda katta yutuqlarga erishdi. Bu erishgani o'sha prezidentni siyosatini amalga oshirgani, implementatsiya qilgani uchun. Men ham shu prezidentimiz siyosatini bardamomligini ta'minlash meni maqsadim va erishilgan yutuqlarni yana ko'tarish. Yana bir bor aytaman, biz elchilar prezidentimizni siyosatini, prezidentini ko'rishini, strategik ko'rishini implementatsiya qilgan odamlarmiz. Bizani siyosat bardavom. Endi tomoshabinlar hayron bo'lmasliklari kerak. Elchixona koridorlarida, yo'laklarida odamlar ko'p va yaqindan mana o'tib ketishyapti, chunki bugun elchixonada ochiq eshiklar kuni, lang ochiq eshik haqiqatan ham va bugun mana kuni bilan hozir qariyb 20 ming odam kelib ketyapti O'zbekiston elchixonasiga tanishyapti. Ya'ni mahalliy amerikaliklar, chet eldan kelgan sayyohlar ham bor. Mana shu fursatdan to'liq foydalanib qolishmoqchi va biz Furqat Sidiqov bilan suhbatdamiz. O'zbekistonning bu yerdagi yangi elchisi va biz hozir mana elchixonaning ikkinchi qavatida turibmiz. Bu asosan tadbirlar o'tadigan joy. Tadbirlar. To'g'rimi? Va boshqa bir lavhamizda bugun tarixini gapirib berdim. Elchixonaning tarixi juda ham qiziq va u bevosita Titanikka borib taqaladi 1912-yilga va O'zbekiston elchixonasi bo'lishdan oldin bu Kanadaning diplomatik vakolatxonasining bir qismi bo'lgan. Va odatda mana endi siz O'zbekiston hududidasiz. To'g'ri. Hozir bu, demak, 1996-yildan beri bu O'zbekiston elchixonasiga tegishli bino. O'zbekiston hududi. Albatta, albatta. Va bu yerda qiziq bir jihati, masalan, binoning o'zi Amerika tarixini aks ettiradi va bu keyin O'zbekistonniki bilan mujassamlashgan, O'zbekistonga xos bezaklar bilan, san'at namunalari bilan va albatta bu hozir endi O'zbekiston. Albatta. Lekin siz sizgacha bo'lgan tarixni ham asrab-avaylaysiz bu yerda. Masalan, deylik, mana derazalarga qaraydigan bo'lsak, devordagi mana shunday yog'och san'at namunalariga bu Amerikan tarix merosiga kiradi. Albatta, bizni avaylab, asrab, keyin unaqa bir unikal unaqa tarix tarix binoni o'z tarixi va bu yerda O'zbekiston elchixonasining yaxshi tomoni va muhim tomoni bilasizmi? O'zbekiston elchixonasining har bitta burchagi bu san'at. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Xuddi shunday. Har bir devorga, har bir burchaga bu o'ziga xos qissa. O'ziga xos qissa, o'ziga xos san'at, tarixiy san'at. Shuning uchun biz buni albatta avaylab va har holda arzonga tushmasa kerak bu yerni asrab avaylash ham. O'zbekiston uchun. Shunga yarasha. Shunga yarasha. Mehnat ham shunga yarasha. Endi mana boy to'g'ri aytdingiz, elchi bu markazdan belgilangan tashqi siyosatni amalga oshiradigan bosh diplomat deb. Lekin elchilarning shaxsiyati ham muhimda. Masalan, elchining qanday shaxsiyatga ega bo'lishi, uning xarakteri, uning bilimi, tajribasi nihoyatda muhim. Biz boshda aytdik, siz Washington uchun begona odam emassiz, yangi odam emassiz, bu yerda pishgansiz qaysidir jihatdan, diplomatik jihatdan. Keyin qaytib, siz Pokistonda elchi bo'ldingiz. Keyin Toshkentga qaytganingizdan keyin islom dunyosi bilan aloqalarga bosh diplomat bo'ldingiz Toshkentda va keyin mana tashqi ishlar vazirining o'rinbosari, birinchi o'rinbosari sifatida ham Amerika bilan ham, G'arb bilan ham ishladingiz. Ya'ni juda ko'p yo'nalishlarni bilasiz va tayyor edingiz albatta bu yerga elchi bo'lib kelishga. Siz bilan mana muloqotlarda nima yangi jihatlar ko'tarilyapti Amerika tomonidan? Masalan, Furqat Sidiqovdek elchi bilan biz nimalar ustida ishlashimiz mumkin deb bosh qotirayotganlar bor-da hozir Washingtonda. Bor, faqat
furqasi deb qilamiz, yangi O'zbekistonda nima qilsak bo'ladi deyshat. To'g'ri, lekin ular siz bilan til topishi kerak buning uchun. Bularda o'sha aytmoqchimanki, hali yuqorida aytib o'tgandek, aslida Amerika bilan hamkorligimiz hali ochilmagan qirralar ko'p. Buni Amerika ham tushuntirdi, buni biz ham tushuntiramiz. Masalan, hali aytganimdek, o'sha inson kapitalini rivojlantirish bu biz uchun muhim. Bilasizmi, bizning aholimiz yosh, yaxshi kuchga ega yoshlarga ko'p, ularga bilim berib, ularni yaxshi darajada bilim berib juda muhim. Amerikada bu katta rivojlangan salohiyat. Shuning uchun inson kapitalidan hamkorlik qilish, o'sha bizning bolalarni bilimga berish, bitta o'sha universitetlar bilan hamkor bu juda muhim yo'nalish. Madaniy yo'nalishga aytdik. Ya'ni mana yaxshi bir yo'nalishni bilgan bu iqtisodiy yo'nalish albatta. IT sohasida katta bitta potensialimiz bor. Qishloq xo'jaligi sohasida mana kecha John Deere kompaniyasi bilan gaplashib oldik. Ular ham O'zbekistonda qishloq xo'jaligi qancha rivojlanayotgan, qancha modernizatsiya bo'layotganini ko'rib turibdi. O'zbekiston rivojlanish strategiyasi bor. Shu strategiya asosan biz iqtisodni raqamlashtirishimiz masalasi turibdi. Ikkinchi masala bu albatta iqtisodimizni modernizatsiya qilishimiz. Mana oxirgi yillarda mana o'sha tashqi vazir birinchi o'rinbosari bosh sarsot iqtisodiy diplomatga javob bergan bo'lsam, bizani iqtisodiy eksport potensialimiz juda rivojlanyapti. Bu degani bizga yangi bozorlar kerak. Yangi bozorlarga chiqishimiz kerak, yangi bozorlarda o'zlashishimiz kerak. Amerika ham bozori ham bizga ochilyapti. Shuning uchun bular bilan hamkorlik qilishga tayyormiz. Iqtisodiy masalaga kelgan bo'lsak, mana qishloq xo'jaligini aytib o'tdim. Buni John Deere masalan. John Deere kompaniyasi boryapti. Ular anchadan beri O'zbekiston bilan ishlab kelishadi va bilamiz, ular o'z mahsulotlarini sochishni xohlashadi. O'zbekiston masalan, oldin asosan e'tibor paxtachilikda edi. Lekin hozir bilishadi, boshqa yo'nalishlar ham rivojlanyapti. Nima so'rashyapti John Deere? Bular John Deere mana hozir ishim bo'yicha o'sha Qarshida ham o'sha xizmat ko'rsatish markazlarini ochishni ham o'ylayapti. Uskunalarni uzatish. Bu faqat yo'q, John Deere bilan hamkorlik juda keng. Mana o'tgan yili bir 20 ga yaqin o'zbekistonlik fermerlarni olib kelib, bu yerda treninglar qilishgan. U faqat savdo emas. Ya'ni faqatgina traktor sotish bilan band emas bu kompaniya. Bizani aytganimdek, biz hamkorligimiz hamma nafaqat ikki tomonlama, balki biznes bilan ham keng ko'lamli. O'sha biz aytganimizdek, O'zbekiston manfaatiga javob beradigan, O'zbekistonga qiziq bo'lgan sohalarda ishlayapmiz. Mana shu hafta Washingtonda Wilson markazida, aql markazida kechgan anjumanda so'zladingiz va o'sha yerda aytdingizki, O'zbekiston tashqi siyosati bugun yaxshi qo'shnichilik, Markaziy Osiyoda yashab O'zbekiston bilan tutashgan davlatlar bilan har jihatdan yaxshi aloqalar o'rnatish, olib borish, bu rishtalarni mustahkamlash O'zbekiston tashqi siyosatidagi asosiy maqsad dedingiz. Va har holda Vashingtondagi o'sha qo'shni davlatlarning elchilari bilan ham aloqadasiz, to'g'rimi? Bu yerda mana Amerika juda ham xohlaydi mintaqaviy birdamlikni. Biz doimo ravishda eshitamiz, Markaziy Osiyoda biz integratsiya xohlaymiz, bog'liqlik bor, mamlakatlar orasidagi iqtisodiy bog'liqlik kuchayishini xohlaymiz debdi. Sizlar bilan, ya'ni mana shu elchilar bilan Qo'shma Shtatlar hukumati va boshqalar qanchalik maslahatlashishadi regional masalalarda? Albatta, u biz bilan muloqot bor, maslahatlashuv bor. O'sha C+C5+1 ni o'zi ham shu shunga qaratilgan muloqot. O'zingiz bilasiz, yaqinda buni muloqot muntazam amalda oshiriladi. Va xos tomon shundaki, shu C5+1 formati orasida hozir iqtisodiy yo'nalishga ham katta urg'u berilyapti. Yaqinda shu platforma orasida shu iqtisodiy hamkorlik, logistika masalalarini hamkorlik ham qilish. Albatta, bu Amerika uchun ham qiziq va biz uchun ham qiziq. Bu ko'p tomonlama hamkorlikda qatnashamiz, bizani qo'shni davlatlardan ham qatnashadi. Prezidentimiz tomonidan bir necha bor aytilgan va bizani tashqi siyosat doktrinamizda ham aytilganki, Markaziy Osiyo biz uchun birinchi va eng muhim yo'nalish. Markaziy bilan rivojlanish, markaziy davlatlar bilan hamkorlikni ilgari surish. O'zingizga ma'lum, bir qisqa tarixiy nuqtai nazardan qisqa muddatda biz Markaziy Osiyo davlatlarini hamma bir muammo masalan hal qildik. Hozir bir juda ham mana Qirg'iziston bilan kelishuvga kelishdik, chegara kelishuvlariga va o'zaro hamkorligimiz jadal rivojlanyapti. Markaziy Osiyo davlatlari bilan bizani tovar almashuvimiz jadal rivojlanyapti. Uning ustiga turizm, Markaziy Osiyo turizm qo'shni davlatlardan turizmdan kelishi o'sishi ko'tarilyapti. Markaziy Osiyo biz uchun juda muhim bir yo'nalish. Albatta, shu yo'nalish bo'yicha ishlash bizning maqsadimiz. Va bu hamkorlik betta ham ko'rdim, mana o'zini sezilyaptimi? Elchilarimiz bilan juda bir qanday bir inoq, bir yaxshi bir hamkorligimiz bor. Yaxshi kutib olishdimi sizni u elchilar? Nimalarga qiziqishyapti O'zbekiston haqida siz bilan gaplashishganda? Qiziqdi bizga masalan. Qo'shni davlatlar, masalan, deylik, bu yerdagi Qozog'iston elchisi, Turkmaniston elchisi bor, Qirg'iziston, Tojikiston. Maqsadimiz bitta, birgalikda kelishib
do'stona ishlash. Va qo'shma shtatlar birga ham sizlar bilan gaplashishadi, to'g'rimi? Faqatgina aloqada qilamiz. Shu format. Endi har bir davlatning albatta o'zining manfaati bor. Ular har bir davlatning alohida ikki tomonlama bo'ladi va asosiy mana muloqot o'sha sibirshvet format orqali amalga oshiriladi. Mana hozir boshida aytganimizdek, 2018-yilning may oyida aynan 5 yil oldin prezident Mirziyoyev shu yerda edi. O'sha paytda strategik sheriklik kelishuvi yangilangan payt va o'shanda prezident Mirziyoyev kelganida vatandoshlar bilan ham alohida muloqotlar kechgan. Undan oldin 2017-yilning sentyabrida Nyu-Yorkda, keyin bu yerda, ya'ni vatandoshlar bilan aloqalar yangilangan, yangi sahifa ochilgan va bu qiyin bir yo'nalish aslida, chunki vatandoshlar bir turdagi odamlar emas, ular ham o'sha O'zbekiston jamiyatini aks ettiradigan murakkab bir kontingent, to'g'rimi? Nyu-Yorkka borsangiz, u yerda Buxoro yahudiylari bor, keyin Green Card yutib kelganlar bor, alohida jamoa va uzoq yillardan beri yashayotganlar bor. Seattle bilan Seattle Toshkent birodar shaharlar va 50 yil bo'ladi. U yerdagi jamoa ancha boshqacha. Ya'ni elchixona va elchi har bir shtatdagi o'ziga xos vatandoshlar guruhi bilan ishlashni ham rejalashi kerakdi. Sizda bu borada strategiya qanday? Qanday ishlamoqchisiz? Mana o'zingiz bilasiz, kelganimga hali 1 oy bo'lgani yo'q. Shu qisqa muddat ichida ancha-muncha vatandoshlar bilan, tashkilotlar bilan uchrashdim. Mana olgan bo'lsangiz, Nyu-Yorkka borib keldim. Nyu-Yorkda O'zbek Amerika Turkiston jamiyatini tadbirlarda qatnashdim. Nyu-Yorkda Buxoro yevreylar kongressi rahbariyati bilan gaplashdik. Bundan tashqari US mahalla vakillari bilan borman. Juda xursand bo'ldim. Ular o'zini maktablarini ochyapti, o'zini o'quv markazlarini ochyapti va hammasidan qizig'i o'zbek diasporasi o'rtasida futbol turnirlari bo'lib o'tadi. Bu ham juda muhim. Orlando'dan kelgan va boshqa tashkilotlar, mana New Jersey'de borib ko'rdim, o'zlari bilan gaplashdim va yaqindagina mana shu anaqada Virginia shtatida o'zbeklarni tashkiloti tashkil bo'lgan, yangi tashkilot bo'lgan, tashkilotda ham qatnashdik. Yaxshi tomoni shundaki, hozir 18 dan oshiq tashkilotimiz bor va o'zbeklar jamlashyapti. O'zbeklar bir-birini qo'llab-quvvatlayapti. Bu juda ham yaxshi. Ular bilan hamkorligimiz o'z o'rnida ketyapti. Har birtasi o'ziga yarasha qiziqishi bor. Bizning asosiy maqsadimiz vatandosh bilan ishlash, bu vatandoshlar bilan O'zbekiston o'rtasida g'irishlarni qo'llab-quvvatlash, ularni rivojlantirish. Yana bir tomon shuning, o'zingiz bilasiz, bizda oltin daftar degan tadbirimiz bor. Bu o'sha xorijdagi vatandoshlarni, salohiyatli vatandoshlarning tajribasini, ularning salohiyatini, kerak bo'lsa iqtisodiy salohiyatini vatanga jalb qilish. Vatandoshlar O'zbekistonga qaytgan, O'zbekistonda faoliyat ko'rsatyapti va yaxshi tomoni, hozir biz o'zbekistonlik vatandoshlardan O'zbekistonga investitsiyalarni ham ko'ryapmiz. Va bu hamkorlik mana o'sha biz O'zbekiston tomonidan, prezident tomonidan olib borilayotgan siyosatning yana bir samarasi shundaki, mana IT sohasini aytdik, o'sha Silikon vodiysida ishlayotgan o'zbek kompaniyalari mana shu muloqot qilamiz desa, kerak bo'lsa biz shu O'zbekistonda masterklasslar, onlayn masterklasslar, O'zbekistonda IT sohasini rivojlanayotgan, endi qadam qo'yayotgan biznesmenlarga masterklasslar qilishga va ularga qanday konsultatsiya qilishga tayyormiz.